Мәмтели Тәвфиқ Уйғур еңі маарифының байрақтары. Шарқы Түркістан Ислам Cumhuriyeti дөләт шеірінің yazğıcısı. Hazırqı zaman Uyghur ədəbiyyatının tunulğan vəkili, ot yürək şair və inqilabçı Məmteli Toxtacı. Təxallusi Təvfiq 1901 yılı Atuş'un Buyamət yezisida dunyoga kelgan. Onun dadısının ismi Toxtacı Tivib bo'lib, öz zamanısının taraqqiyparvar oila kishilaridan edi. Məmteli dunyoga ko'z ochgan yillar hamma yoqni tajovuzchi Xitoyning zulmi qoplagan. Sharqi Turkiston xalqi nodonlik va yo'qsullik ichida eg'ir halsirayotgan qorong'u davr edi. Məmteli 8 yoshga kirgan vaqtda Toxtacı Tivib Güdak Məmtelini Uyg'ur ma'arif tarixidagi tunji fanniy maktab bo'lgan Hüseyniya maktabiga o'qishga berdi. Məmteli Tavfiq maktabdagi o'qishini oxirlashtirgandan keyin 1920-1921 yillari dadisi Toxtacı bilan birga texmi cho'nqur bilim ilish va qo'shimcha azroq bo'lsa-mu tirikchilik qilish dardi bilan Ili, Bo'rtala, Cho'chak qatorliq joylarga boradi. Uning Cho'chakdagi kunlarida tunulgan diniy zot va ziyoli bo'lgan Murat apandining bu jasoratlik yigitga ko'zi tushib qoladi. Məmteli Tavfiq Murat apandimdan ko'p narsalarni o'rganadi. U bu jarayonda tirishib o'rganib, xalqini bilim bilan uyg'otish g'oyasini tiklaydi. 1924-yili Abduqodir Damollamning suiqasdga uchraganligini anglagan Məmteli apandi g'azab va o'kinish ichida o'qidi, ochdi qatorliq she'rlarni yozadi. O'qidi, ochdi. O'qidi, ochdi boshqalar bizdan ey qarindoshlar. Ko'rgach ularning ijtihodini qaynar vijdonlar. Havada lochindak javlon qilar boshqa millatlar. Qoldiq biz bakmu jiroqda o'yla ummatlar. O'gatmas bizlarga haq kalomni bilgan olimlar. Axloqni bo'chak pulga satqay bizning zolimlar. Nisivi bor yerga oq qashqir kabi damsiz chaparlar. Beshidi salla, qo'lida tasvi haqdan qocharlar. O'ylanglar, zakot isqot kimlar haqiqiy, kimlar olurlar. Nini xiyonatlar hayvat to'n ichra pinhon qolurlar. Muyassar qildilar boshqa allarga oncha hikmatlar. Amliga yarasha berdi Alloh shonu shavkatlar. O'qiymiz, bilmaymiz, lisonu arab mushkul tilidir bizga. Yodikor qoldi yo'q bir muncha hikmat ulardan bizga. Marhumi Damulla Abduqodiri nohaq ketdilar. Gunohi nima faqat bizga haqni o'rgatdilar. Vaqtning o'tishi bilan Cho'chakda Məmteli apandining ta'siri kuchayishga boshlaydi. Buningdan jasuslari orqali xabar topgan Yang Zingshin 1863dan 1928 uni kecha-kunduz nazorat ostiga oladi. Taqib ichida qolgan yosh shoir ustozi Murat apandining maslahati bilan tajovuzchi Xitoyga bo'lgan o'ch adovatini yuragiga ko'mib 1926-yili vatandan ayriladi. U bilim ilish orzusi bilan Qozog'istonning Shamay shahriga keladi. Ammo bu shaharda u orzu qilgan imkon yo'q edi. Toshkentga keladi. Ammo bolsheviklar uningga imkon bermaydi. Chunki u marksizm, leninizm ideyasini asla qabul qilmaydi.
1928-yili Kavkasiyaga yetib kelgan Mamtili apandi bir turk kemichining yordamida 1929-yilining kuz oylarida Istanbulga yetib keladi. Uning Turkiyaga yetib kelgan yillari Turkiyaning taraqqiy qilayotgan vaqtlari edi. U 1929-yilidan 1932-yilgacha 3 yil o'qigandan keyin o'qishni tamomlab bir boshlang'ich maktabda o'qituvchilik qiladi. Mamtili apandi 1920-yili Otishdan chiqib, toki Istanbulga yetib borgacha bo'lgan 10 yilga yaqin vaqt ichida hayotida unutulg'isiz jafo mushaqqatlar tortadi. Har xil ideya iqimdagi xilma-xil kishilar bilan uchrashib, pishib yetiladi. U Turkiya gazetlarida e'lon qilinayotgan Sharqi Turkiston haqidagi xabarlarni o'qib turdi. Davlatning taqdiriga izchil turda ko'ngil bilib kelayotgan Mamtili apandi Qumul inqilobiy qo'shinining Sharqi Turkistonning janubiga yetib kelganlik xabarini anglab, tövandagi parchani yozdi. Angladık ey ana diyar sendin çoqan. Partilidi zalimga qarshi volqan. Paçaqlashqa qulluq kishan zanjirini, alğa arqaga qaytma batur inson. Mamtili Tavfiq bu inqilob xabardan keyin ta'xirsiz Sharqi Turkistonga qaytish orzusini Turk yoshlar ittifoqiga bildirdi. Bu ittifoq 1933-yili uning talabi bo'yicha ittifoqning o't yurak ilg'or a'zolaridan Majiddin apandi, Tursun apandi, Abdulla apandi, Hisomiddin apandi, Talat apandi qatorliq 12 kishini Mamtili Tavfiq bilan birga Sharqi Turkistonga uzitib qo'ydi. Mamtili Tavfiq bir top ziyolilar qo'shoni bilan yurti otishga yetib kelgandan keyin Sharqi Turkiston Islom Jumhuriyatini qurish xizmatiga qo'ldan kelishicha has qo'shidi. O't yurak shoir Mamtili Tavfiq 1933-yili 11-oyning 12-kuni Sobit Damullam boshchiligida Qashqarda qurilgan Sharqi Turkiston Islom Jumhuriyatining davlat she'rining yozuvchisidir. Sharqi Turkiston Islom Jumhuriyatining davlat she'ri. Qurtulush yo'lida suvdak oqdi bizning qanimiz. Sen uchun ey yurtimiz bo'lsin pida bu jonimiz. Qon kechib ham jon berib oxir qutuldirdik seni. Qalbimizda qutqizishqa bor edi imonimiz. Yori hamdam bo'ldi bizning himmetimiz sen uchun. Dunyoni so'ragan edi o'tgan ulug' ajdodimiz. Yurtimiz biz yuz ko'zingni qon birla pokizladik. Endi hech kirlatmagaymiz chunki turkdir nomimiz. Atilla Chingiz tömür dunyoni titratgan edi. Qon berib nom olamiz, biz ularning avlodi biz. Chiqdi jon ham, oqdi qon, dushmandan bo'ldi el aman. Yashsun, hech o'chmasun, parlisun istiqbolimiz. Mamtili Tavfiq jiddiy tutish qilib, Otishda 3-qatimliq ma'rif to'lqinini yangi pallaga ko'tardi. Uning boshlamchiligidagi ma'rif harakati qisqagina 6 oy ichida go'yo qorong'u zulmatda yongan mash'alga aylanadi. U bir tarafdan maktab ochishga tayyorlik qilsa, yana bir tarafdan maktablarga o'qituvchi tarbiyalash kursi ochib, dastlabki qadamda 60 nafar o'qituvchi tanlab, bu o'qituvchilarga til adabiyot, tarix, jug'rofiya, matematika qatorliq darslar bo'yicha maxsus dars o'rinlashtirdi. U bu jarayonda kech-kunduz demasdan ishlaydi. Kunduzlari dars kitoblari tayyorlash, o'qituvchilarni tarbiyalash, yig'in, uyushma xizmatlari degandek xizmatlarni qilsa, kechalari maktab xizmatlari, iqtisod hal qilish degandek ishlarni qiladi. U tarbiyalanib chiqqan o'qituvchilarga ratlik,
bir xil o'qituvchi kiyimi kiydirib, butun shahar va yezlarni aylanib yurib, o'qituvchi qabul qilishga boshlaydi. Biz muallim yurtlarda maktab ochimiz. Xalqimizga yo'p-yo'ruq nurlar chachimiz. Talay yillar zulm ostida sarsam bo'ldik, xorlandik. Ilm irfon yo'liga shuncha zar bo'ldik. Mamtili Tavfiq Otishning 24 kentida 24 boshlang'ich maktab ta'sis qilib, Uyg'ur ma'rif tarixida yangi sahifa ochdi. Dastlabki qadamda 10 mingdan ortiq o'quvchi qabul qilib, misli ko'rilmagan yangilash va oqartish vaziyati shakllantirdi. Kunduzi o'quvchilarga dars bersa, kechalari kashlik kursga tizimlatganlarga dars berdi. U bu jarayonda xalq bilan yaqinlashib, texmi yaxshi tushunish hosil qilish uchun dehqonlarga yordam qilish, yo'l bo'ylariga minglarcha tüp ko'chat tikishga o'xshash xizmatlarni qiladi. Mamtili Tavfiq qo'zg'agan yana bir muhim harakat nazofat, ya'ni tozliq harakati bo'lgan. Tozliq tarbiyasi inson balasi uchun eng zarur tarbiya bo'lg'achqa, shundaqla madaniyatlik turmushning eng muhim ifodalaridan biri bo'lg'achqa, Mamtili apandim bu jihatga alohida ahamiyat bergan. Darsga kirsa, oldi bilan barliq o'quvchilarning usti boshlarining pokiz yoki mehnat, ratlik yoki ratsizlikini ko'zdan kechirgan. Axloq baholash jihatdimi mukammal qoida tuzumlar yo'lga qo'yilgan. Tamaka va haroqqa o'xshash ziyonli narsalarni cheklagan. Maktabning va jamoatning mol-mulkka ziyon solgan qilmishining bor yo'qligi, ustozlari, ota-onasi va cho'nglarga hurmat bildirish, salom berish jihatda astoydil bo'lgan bo'lmaganlik ahvollari tekshirilib turgan. Ammo Mamtili apandimning bu xil faoliyatlarga va kun sayin eshiyotgan nupusiga chidamagan ba'zi mutaassib mo'llalar va qora qo'rsoq feodal boylarmi yo'q emas edi. Ular maktablardagi o'qishga to'sqinlik, buzg'unchilik qilish faoliyatlari bilan qolmay, uningga har xil yolg'on va tuhmatlarni choplagan, hatto suiqasd qilishga uringan. 1935-yili Mamtili apandi keng ko'lamlik jamoat tashviqoti ilib berish uchun o'quvchilarning ichidan 100 necha o'quvchisini tashkillab, izchi guruhi qurib chiqdi. Ularga o'xshash forma kiydirib, o'zi bosh bo'lib, daqdumboqlar bilan izchi marshi aytqizib, atosh, payzivot, to'qqizoq, opal, toshmeliq, Yangisar va Qashqar shahar atroflarini aylanib, yangi ma'rif va uning natijasini tashviq qiladi. Xalq bularni hurmat bilan qarshi oladi. O'quvchilar xuddi askarlardek ratlik tizilib, izchi marshini o'qib, xalqni qattiq hayajonga soladi. Biz izchilar bo'limiz, qo'limiz po'lat, ko'zlarimiz nurliq, qalbimiz sog'lom. Xalq uchun mangimiz alg'a, dushmanga qarshi qat'iy intiqom. O'gan ishla, yosh izchi bola. Vatan uchun qaynaydi vijdon. Qoldiq uzun vaqt zolim qo'lida, xizmat qilolmadik xalq yo'lida. Mamtili Tavfiqning bu jangovar harakati Qashqarda turayotgan Sharqi Turkiston Islom Jumhuriyati armiyasining bosh qo'mondoni Mahmud Muhiddinning qizg'in qo'llashiga erishidi. U Mamtili apandimni qo'g'dash uchun 2 nafar askar ajratib berdi. Uyg'ur millatining bu faxrlik o'g'lani Mamtili apandi o'z xalqi uchun qo'lidan kelgan barliq tirishchanliklarni ko'rsatdi. Barliq imkoniyatlarni ishga soladi. U oxirida o'zining g'oyasini ishga oshirish yo'lida hayotidan ayriladi. Qatl qilingandan keyin ko'ydirib etilgan ma'rifchi. 1937-yili 5-oyning 4-kuni Mamtili apandi atdiganda odati bo'yicha so'mkisini ilib uyushmaga boradi.
Bu chaqda Qashqar shahridan kechilab yo'lga chiqib, tong etishdan burun Atushga yetib kelgan Qashqar viloyatlik soqchi idorasining muavin boshlig'i Obulqosim odamlari bilan Mamtili apandimning kelishini kutib turgan edi. Mamtili apandim uyushmaga kirishigala ular Mamtili apandimni qo'lga oladi. Bu müthiş xabarni anglagan minglagan xalq va o'qituvchi-o'quvchilar yugurishib yo'lga chiqishidi. Ular soqchilarning qo'liga ko'yzi silingan Mamtili apandimni bir sok-sok yalang'och otga mindirgunicha orig'a ilib ketayotganligini ko'rib, unsiz tortishidi. Mamtili apandim ular bilan beshini ling'ishtib xo'shlashidi. Soqchilar uni o'ttirg'i ilib mang'inicha Qumultaq tarafga ilib ketadi. Mamtili apandim Qashqar soqchi idorasiga yolab ilib kelinib, soqchi boshlig'i Qodir hojining oldiga ilib kelinganda, Qodir hoji ko'ranglik bilan qaqoqlab kulib ketgan. Mamtili apandi soqchi idorasida qisqa so'roq qilingandan keyin Yavoq turmasiga yolab ilib berilib, bu turmaning yolg'iz kishilik 14-kamarga qamaladi. Mamtili Tavfiq o'zi yolg'iz solangan kamarning janubiy temiga otqa mingan bir odamning rasmini chizib, ostiga "Men 1937-yili 5-oyning 4-kuni seshanba bu yerga kirdim. Meni nohaq qo'lga elishdi" deb yezib qo'ygan. Tutqun bo'ldi bulbullar, yurtni bulg'idi qaga. Kim bo'lsa vatanparvar, bir kun esilur darga. Bu qarong'u yillarda topolmadim adolat. Adolatga intilsam, qo'lga oldi siyosat. Xalqim uchun ilm pan, taraqqiyot istedim. Niyetim sap dilim oq, o'tkizmedim jinoyat. 1937-yili 5-oyning 30-kuni saharda Qashqar Yavoq turmasiga qamoqliq 300 dan ortiq gunohsiz siyosiy mahbus Stalinning bevosita tasdiqlashi bilan Shinsay hokimiyatining jandarmalar tarafidan turma hovlisiga yolab ilib chiqilib, g'oljirlik bilan umumyuzlik o'qi tutilgandan keyin kirsin chechib ko'ydirib etiladi. Soqchi boshlig'i Qodir hojining boshqurishidagi bu turmani shu chaqda Sovet ittifoqining Qashqarga kirgizgan Qirg'iz otliq qismlarining boshlig'i Mavlanov 300 dak askari bilan saqlaydi. 1937-yili 12-oyda Shinsay umuman ilgari Sobit Damollam, Tömür, Osman, Mahusan va Mahmud Muhittiga agishib parakandichilik salganlar birdak qo'lga ilinib jazolanadi deb jakarlagan. Bu vaqtda Qashqardanla 5000 kishi qo'lga ilingan bo'lib, ular birdak xoin deb jakarlangan va mol mulki musodir qilingan. 12-oyning 17-kuni Qashqar tavasida atalmish xoinlarning mol mulkini aniqlash hay'ati qurilgan. Shinsay o'zining mustabid hokimiyatini mustahkamlash va Stalindan olgan qarzini qaytarish uchun mushundaq bahona sabablar bilan Sharqi Turkiston miqyosida nurg'unlagan ko'zga ko'ringan Uyg'ur amaldorlar va Uyg'ur ziyolilarini qirib tugatgan. Nurg'unlagan cho'ng boylarni qo'lga ilib, mol mulkini musodara qilib, nurg'un harom boylik to'plagan. Ayni yillari Yakan viloyatlik Uyg'ur uyushmasining raisi va Yakanning hokimi qatorli xizmatlarini o'tagan Abdurashid Yusufning aytib berishicha, Mavlanov, ya'ni Yavoq turmasini saqlag'uchi, terisiga sig'may bakmu g'aljirlashib ketgan. U bir qitim Qurban hayitda mas bo'lib qilib Datqiboy degan og'inisi bilan odam o'ltirishda baslashib baqmoqchi bo'lib, odamlarga buyurib turmadan 40 nafar mahbusni ilib chiqib, ularni o'ng so'l qilib yotqizib, pichoqini chiqarib, boshqalarga ko'rsatib turib, "Men pichoqni bir qitimdan surish bilan bu o'ng tarafdagilarning jinini tezlik bilan olalayman. Sol tarafdagilarni Datqiboy bo'g'izlasin" deb jallodlik mahoratini ko'rsatgan ekan.
shu zamondagi qonliq voqealarning hozirgacha yashab kelgan hayot shohidlari Mavlanovning qilmish atmishlarini ichi o'rtangan holda g'azab bilan hikoya qilishidi. Mamtili Tavfiq turmaga qamalgandan keyin 14-kamarning tomlariga bir qancha parcha she'r yezib qo'ygan. Necha yil kezgan edim bu diyoriy g'urbatni, ko'rmagandim mundoq azobu uqubatni. Oqibat vatanga kelib xalq uchun xizmat, mukofot o'rnida oldim bu azoriy kulfatni. Qodir hoji kirib keldi yinida Gundupay olti. Haqiqat na, adolat na bilmaydi aqli bak kolti. Kishan qisdi seni, tavfiq qilmi zarich faryod. Pido qil qonni san amdi, beshingga keldi bu arsat. Urg'ub turgan issiq qon jismida isyon etar. Kundi mushtumda kesak xat yezib tugab ketar. Xudoyim bulur ballarim qoldi dadu faryodda. Derikimni ololmay sarsam bo'lib har yoqda. El xoini mamtimin ichi qara munofiq. Hukumatga ustimdan xabar beribsan soxta. Yavaq turmisidagi bu mudhish xabar Qashqar shahriga nihoyat tezlik bilan tarqaladi. Shu chaqda Mamtili apandimning akisi Nizomiddinning 10 necha yoshlik o'g'li Rishot Qashqar shahrida bo'lib, Nizomiddin apandi Rishotni Mamtili apandimga tomoq va kiyim-kechak yetkazib berishga buyurgan. Shunga u shu kuni attiganda o'rnidan turib, e'tikohga kelib, kechichi bo'lgan jangga oid xabarlarni bilmoqchi bo'lgan. Lekin uning bilgini soqchilar Yavaq turmisiga o't qo'yib o'tib, yangi shaharga qochib ketibdi degan shum xabar bo'lgan. Rishot hech nimaga qaramay mulla aksi, ya'ni Mamtili apandimni shundoq ataydi ekan. Ning xabarni elish uchun Yavaq turmisiga kelib qarasa, bu yer qizil qiyomatning o'ziga aylangan bo'lib, kuyib chul-chul bo'lib ketgan jasadlar ho'ylida, tomning tuvilarida, kamirlarning bo'sug'isida do'plashib ketgan. Rishot yugurgan peti Mamtili Tavfiq yotgan kamirga borgan. Shu chaqda birsi uning mo'risini tutgan. Qarsa, dadisi Nizomiddin apandim ishkan. Yenida Mamtili apandimning shogirdi Abdug'upur Qonaji, og'inisi Abbas cho'ngmu billa ishkan. Ular aslida Abduniyaz Kamal, ya'ni 1910dan 1937 qismlarining Qashqarga hujum boshlaganligini anglab, kechilab yo'l yurib, saharda Qashqarga yetib kelganida turmaga o't qo'yayotganligini anglagan va hech nimaga qaramay bu yerga yetib kelib, birlikda Mamtili apandimning jasadini izlagan. Jasadlar to'nug'isiz darajada kuyib ketgan bo'lg'achqa nihoyat bak izlab ketgan. Keyin Rishot Mamtili apandimning putidagi ko'ymay qolgan karishnavoy oyoqini tonib olgan. U dadasiga: "Men bu oyoqni texi bir necha kunning oldida akilib bergan edim" degan. Shuning bilan Nizomiddin apandi va Abbas cho'nglar Mamtili apandimning kuyib kichiklab ham yiniklab ketgan jasadini avaylab ko'tirib, ko'nglak va choponlarga o'rab, otqa ortib, Bashkaramga kelib bir yaqin tonishining uyiga tushgan. Ular qorong'i tushganda mangmoqchi bo'lib, Rishotni ot bilan avval berib, maxfiy holda yerlik tayyorlatib qo'yishga buyurgan. O'zlari jasadni tag'arga selib, otqa ortib, Bashkaramning it yo'li orqali kechilab otishga qarab yo'l olgan. Nizomiddin apandi, Abbas cho'ng, Abdug'upur uchaylan jasad ortilgan otning yanida buquldishib, yig'lab mingishgan. 1934dan 1937 yillar orasida 4 yil jarayonida jangovar izchillarni boshlab, daqa dumboqlarini yongritib, marsh sadolari bilan Sharqi Turkistonning tog'u toshlarini mo larziga silib, Qashqar bilan otish orliqidagi bu tor yo'lda necha 10 qitimlab hayvatlik safar qilgan.
Shu xosiyatlik safarlarda minglagan kishilarning qalb ko'zini yo'rtib, Uyg'ur ma'rif tarixida misli ko'rilmagan parlaq sahifalarni ochgan. Bu ma'arif sarkardisi bugungi kunda kuyib chul bo'lgan holatida tog'orga qochilinib otning ustida bu yo'lda eng oxirgi safarini besib ketyotdi. Mamtili Tavfiqning jasadi al oyqi besiqqanda buyomatga ilib kelingan. Ular Mamtili apandimning oxiratlik ishlarini intayin maxfi yuritgan. Nima qilayotganligini hatto Nizomiddinning ayoli Ro'zxong'imi uqtirmagan. Oxiratlik bitgandan keyin Nizomiddin Abdurahmon shoir, Abbos beg, Quvon shayx, Abdug'upur qonaji, Rishad va Mamtili Tavfiqning yerlikini tayyorlagan ikki nimkor qatorliq 8 kishi oldirab marhumning namozini tushirib, uni dafn qilishgan. Ehtiyot yusidan hatto qabri ustiga egizrak to'pi to'kishgimi jur'at qila olmagan. Marhumni dafn qilib bo'lgandan keyin 8 kishi Nizomiddinning uyiga qaytib kelib, bu sirni abadiy saqlashga, 9-bir kishiga bildirib qo'ymaslikqa qasamyat qilishgan. 1990-yillarga kelgandila Mamtili Tavfiqning hayotini tadqiq qilish faoliyatlari boshlangan. Uning qabrisi tepilgandan keyin 2005-yili 5-oyning 5-kuni Xotir saroy silingan. Uning hayoti darslik kitoblarga kirgizilgan va haykali o'rnatilgan. Mamtili Tavfiqning turmi tomlariga yezib qo'ygan she'r qo'shoqlari qandoq saqlanib qolgan? Samarbayning o'g'li Abdurahmon Samar Mamtili apandimning o'ng eriqdagi o'qituvchi tarbiyalash kursining o'quvchisi edi. Saqchilar yov turmisiga o't qo'yib etib, yangi shaharga qochib ketibdi degan shum xabarni anglagan Abdurahmon Samar ustozining nima bo'lganligini bilish uchun Ahmad Maqsum qatorliq bir necha savoqdashini boshlab darhol Qashqarga yetib borgan. Ular yetib kelganda turmining ichi bir qizil qiyomatga aylangan bo'lib, urug' tuqqanlarining jasadini izlayotgan va jasadini topganlarning yig'izlarlari palakni qoplagan ekan. Bular Mamtili Tavfiqning jasadini izlab yurib, bir kamerga kirganida tamda Mamtili Tavfiqning chalma bilan yozgan she'rlari turganligini ko'rgan va hammani ko'chirib olgan. Ular ko'chirib olgan she'rlar 40 kublit atrofida bo'lib, bu she'rlarni keyin Abdurahmon Samar yodlab olgan. Bu dahshatlik fojiani anglagan Mamtili Tavfiqning balichilab beqib olgan munavvar shogirdi Mirahmat Seyitmo darhol dadasidan ruxsat elib, Tijatlik Sulaymon degan bola bilan ikkisi eshakka minib Yovaq turmisiga yetib borgan. Ular borgan vaqtda turma asosan jimiqqan bo'lib, bo'ron uchib turgan ekan. Bular izlab oxiri Mamtili Tavfiq yotgan kamerni topgan va 4 tomga ola qo'ymay yozilgan she'rlarni xotirasiga bir-birlab ko'chirib olgan. Ular yana boshqa kamerlarga aylanib qarasa, yana bir kamerdami Mamtili apandimning bir qancha kublit she'ri yeziqliq turgan. Ular unimi ko'chirib olgan. Mirahmat Seyit bilan Sulaymon turmining ishkini saqlaydigan Gundupayning ayoli bilan ko'rishib, uning Mamtili Tavfiqqa munosabatlik ishlarini bilib bilmaydiganligini so'ragan. Bu ayol ikkilangan. Mamtili apandimni hammadan burun akilib, yolg'iz kamerga solgan. Keyin Hisomiddin apandi bilan bir kamerga soldi. Bular Mamtili apandimni bak to'la so'roq qildi. Bak qiynidi. Heliqi Mavlonbek, ya'ni Mavlonovni demakchi, degan qirg'iz bak to'la so'roq qilatdi. Heliqi kunimi Mamtili apandimni ashu o'z qo'li bilan otdi. Biz bir necha ayol etishvozlikda o'q tegib ketishidan qo'rqib, bollarimizni elib bir uyga kirib olgan edik. Shu uyning darisidan tong yo'riqida bo'lgan ashu qizil qiyomatni o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Do'zaxning o'zi bo'ldi. Xudo bandisiga undoq kunni ko'rsatmasin.
Shu kundan boshlab og'zimga qo'qoq chiqib ketdi, deb so'zlab bergan. Mirahmat Seyit Sulaymon bilan Otishga qaytib kelgandan keyin she'rlarni yodga elib olib, she'r yozilgan daftarni ko'ydirib etgan. Bu vaqtda Mamtili apandimning o'ldirilganligini uqqan Otish xalqi qo'shaq etib yig'lagan. Ishik oldida 4 o'rus, to'tilisida paprus. Apandimni o'ldirgan Qodir hoji Jaorus. Mamtili apandi tutqun qilingandan keyin maarif xizmatini suslashtirib qo'ymaslik uchun Nizomiddin apandi, Abdurahmon Shoir, Abdug'upur Qonaji, Ahmad Mahsum, Tashaxunimning o'g'li Livahiddin Qari, izchilar sinfining o'quvchilaridan Yar Muhammad, Sultan Mahmud qatorliq 10 nachaylan yig'in echib, Mamtili apandi turmadan chiqqicha otish ma'rifini oqsitib qo'ymayli deb Abdurahmon shoirni Mamtili apandimning o'rniga mas'ul qilib bekitgan. Bu kunlarda vaziyat davolg'ib turg'achqa xoin munofiq, shpion chaqimchilarning xo'riki o'sib, ko'ranglab ketgan bo'lib, Mamtili Tavfiq qatl qilingandan keyin vaziyat texmo jiddiylashib ketgan. Mamtili Tavfiqning yenidagi kishilar Xitoy doiralarining diqqat obyekti bo'lib qolgan. Vaziyatning keskinlashishiga ergishib, har qaysi sohalardan ko'zga ko'ringan kishilar kechalari ushtumtut chaqirtilib, izderaksiz yo'q qilib etilgan. Uzun o'tmay Mamtili Tavfiqning aksi Nizomiddin apandi, Abbos Cho'ng, muallimlardan Abdurahmon Shoir, Livahiddin Qari, Ahmad Mahsum, Abdug'upur Qonaji, izchilardan Yar Muhammad qatorliqlar orqa-orqadan tutqun qilinib ketgan va ularning shu peti izderki bo'lmagan. Mamtili apandimning atrofiga uyushgan talantli kishilar bir-birlab g'oyib bo'lgan. Demak, ular Jallod Shingsayning odat qilgan usuli bilan yoshirin o'ldirilgan. 1937-yilining keyingi yillarida Xitoylar har qaysi boshlang'ich maktablardagi o'quvchilarning yeshi cho'nglarini maktablardan qo'g'lib etib, kichiklarni elib qilib, o'qish programmalarini boshdan tuzib, o'z muddaosi bo'yicha o'qitgan. Mamtili Tavfiq o'rgatgan naqshi marshlar tamoman cheklangan. O'qitish ishlari kunsiri chekingan va chaqinalashgan. Mamtili Tavfiqning bizga ma'lum bo'lgan foto surati qandoq saqlanib qolgan? Mamtili apandim qatl qilingandan keyin uning Qashqar qo'g'onliq bajisi Ubul Hasan, Mamtili apandimning ayoli Malikizotni yeshig'i to'shmagan qizi Hadiya bilan Qashqarga elib ketgan. Shu chaqda uning Turkiyada o'qigan chaqdagi o'quvchilik kinishkisi Mamtili apandimning miras qolgan narsalari orasida saqlanib qolgan bo'lib, hozirgi surat shu kinishkaga choplangan ekan. Malikizot xonim bu qimmatlik mirasni e'tiborlab saqlagan. Afsuski, Mamtili apandimning fojialik o'limidan keyin Malikizot xonim judolik dardida uzoq o'tmay o'lib ketgan. Yetim qolgan yolg'iz qizi Hadiyani Qashqardagi hammasi Xalij xonim beqib cho'ng qilgan. Hadiya bo'yiga yetgandan keyin turmushliq bo'lib, 4 farzandga ona bo'lgan. U 1960 dan 1970-yillari tajovuzchi kommunist Xitoy, ya'ni Gungchandang hokimiyati tarafidan xoinning pushti deb o'ch ko'rilib, ko'rmagan kuni qolmagan. Amalsiz qolgan Hadiya xonim G'uljiga ko'chib ketgan. Hozir G'ulji shahrining Sharq mahallasida o'ltirdi. Malikizot xonimdan miras qolgan suratni Ubul Hasan saqlab, 1960-yillari Mamtili Tavfiqning aksi Nizomiddin apandimning farzandlariga topshirib berdi. Ular bu suratni ko'paytib, urug' tuqqanlarga birdan tarqitib berdi. Shu suratdan bir parchasi 1982-yili Qurbon Baratning shaxsiy adresiga avatib berildi. Qurbon Barat bu suratni Buloq jurnalining 11-sonida e'lon qilib, jamoat bilan yuz ko'rishtirdi. Bu surat keyin ko'plagan kitob jurnallarda e'lon qilindi. Biz
izdenish jarayonida turkcha manbalardan Mamtili Tavfiqning yana 2 parcha suratini tepib chiqdik. Bu suratlarning biri uning Turkiyadan otishga qaytib kelgandan keyin o'zidan boshqa yana 5 nafar o'qituvchi sabdoshlari bilan birlikda tushgan surati. Yana biri uning o'xshash kiyim kiydirilgan 100 kishilik izchilari bilan birga tushgan surati. Uyg'ur yangi ma'arifining bayroqdori. Sharqi Turkiston Islom Jumhuriyati davlat she'rining yozuvchisi. Hozirgi zamon Uyg'ur adabiyotining tonilgan vakili. O't yurak shoir. Inqilobchi marhum Mamtili Tavfiq shahid qilingan chig'ida texi 36 yoshda edi. Mamtili Tavfiq o'zining tarixdagi o'chmas ma'arif faoliyatlari va Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati davlat she'rining yozuvchisi bo'lishi sifati bilan hozirgi zamon Uyg'ur adabiyoti va tarixida muhim o'rin tutadi.